Assalomu alaykum. Arab tili grammatikasi silsilaviy darslarimizni davom ettiramiz. Ikkinchi dars. Bugungi darsimizda avvalgi darsimizni davomi sifatida endi ko'rsatish olmoshi hadha haqida gaplashamiz, ammo yoniga bitta savol so'zini qo'shamiz. Bu nima? Bu ma. Ma degani nima degani. Ma nima? Ya'ni bu savol bilan siz aqli bo'lmagan narsalarga ya'ni hayvonlarga yoki parta, stol, mashina kabi so'zlarga nisbatan ishlatsangiz bo'ladi. Lekin insonga emas. Inson uchun kim deb ishlatiladi. Ma demak bu so'roq yuklamasi va odatda arab tilida so'roq yuklamasi gapni boshida keladi. Ma esa bu muzakkargami, muannasgami, ya'ni ayolmi, erkakmi farqi yo'q. Hammasiga ishlatsa bo'ladigan so'z. Demak, so'z ushbu so'z yordamida savol tuzadigan bo'lsak, ma hadha. Ma hadha. Ma hadha degani bu nima degani. Bu nima? Ma hadha. Bu nima? Ko'pincha so'raladigan savollardan biri oldingi darslarni qayerdan topamiz va keyingi darslarni qachon joylaysiz va biz qanday bilamiz degan savollar bo'ladi. Buni yo'li oson. Siz birinchi kanalga a'zo bo'lishingiz kerak, ya'ni kanalga obuna bo'lasiz. Undan keyin har qanday qo'yilgan yangi darslarni bildirishnomasi sizga kelishi uchun kanaldagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz kerak. Shunda har safar biz yangi dars joylaganimizda sizga bildirishnoma boradi va siz o'sha payt kira xohlagan vaqtingizda darsni ko'rib olishingiz mumkin va bu sizni vaqtingizni tejaydi va darslardan qolib ketmasligingizni ta'minlaydi. Demak, savollar beriladi ushbu darsda va uni ro'parasida shu savolga javob beriladi. Bitta ko'rib chiqamiz. Yangi so'zlar bo'lsa yozib ketaveramiz o'zingizni daftaringizga va qoidalar chiqadigan bo'lsa, yangi qoidalarni ham birgalikda ko'rib ketamiz. Demak, birinchi savol ma hadha. Ma hadha. Bu nima? Bu nima? Hadha bayt. Hadha bayt. Bu uy. Navbatdagisi hadha bayt. Hadha bayt. Bu yerda yangilik, ya'ni a yuklamasi. Bu nima degani? Bu so'roq yuklamasi. So'roq yuklamasi ma'nosi m degani, ya'ni bu uymi yoki bu kitobmi yoki bu partami deb so'raladigan savollarni boshida a yuklamasi keladi. Hadha bayt. Bu uymi? Demak, ma nima degani? A m degani. Hadha bayt. Bu uymi? Va bu uymi kabi savollarning javobi yoki ha yoki yo'q bilan boshlanishi kerak. Ha arab tilida na'am, na'am, yo'q, la, la. Demak, bu savolimiz hadha bayt. Bu uymi? Na'am, hadha bayt. Ha bu uy. Navbatdagisi ma hadha. Ma hadha. Bu nima? Bu nima deb so'ralsa, endi bunga aniq javob berish kerak. Ha yoki yo'q emas. Buni nimaligini aytish kerak. Demak, bu ko'ylak ekan. Ko'ylak arab tilida qamis. Qamis bu erkaklarning ko'ylagi, qamis deb aytiladi. Demak, javobi hadha qamis. Hadha qamis. Bu nima? Bu ko'ylak. Navbatdagi savollar. Ahadha sarir. Ahadha sarir. Bu kravatmi? Lekin rasmda stulni rasmi turibdi. Demak, yo'q deymiz. Yo'q arab tilida la. La yo'q degani. La. Hadha kursiy. La. Hadha kursiy. Yo'q. Bu stul. Ahadha miftah. Ahadha miftah. Bu kalitmi? Rasmda esa ruchka turibdi. La. Hadha qalam. La. Hadha qalam. Yo'q. Bu ruchka. Ma hadha. Ma hadha. Bu nima? Hadha najm. Hadha najm. Bu yulduz. Demak, najm degani yulduz degani. Navbatdagi sahifaga o'tamiz. Va bu yerda mashq bor ekan. Tamrin, mashq degani. Tamrin vahid, birinchi mashq ekan. Tamrin avval, birinchi mashq. Xo'p,
savollar beriladi va siz bu savollarga mustaqil javob berishingiz kerak va bu u qadar qiyin emas. Ya'ni siz mustaqil bajarsangiz ham bo'ladi, ammo men sizga buni javoblarini aytib ketaman. Shu joyda o'zingizni tekshirish maqsadida videoni to'xtatib, pauza qilib, mashqni bajarib bo'lganingizdan keyin o'zingizni tekshirish uchun aytib ketyapman. Demak, shu joyda siz to'xtatishingiz kerak. Xo'p, ma hada, bu nima? Pastida kalit. Hada miftah. Hada miftah. Keyingi savolimiz ma hada? Ma hada? Bu nima? Kitob ekani. Hada kitab. Hada kitab. Keyingi savolimiz ma hada? Ma hada? Bu nima? Ruchka ekan. Demak, hada qalam. Hada qalam. Keyingi savolimiz ma hada? Bu nima? Eshik. Hada bab. Hada bab. Keyingisi ma hada? Bu nima? Ma hada? Bu nima? Uy. Hada bayt. Hada bayt. Keyingisi ma hada? Ma hada? Bu nima? Stul. Hada kursiy. Hada kursiy. Navbatdagi sahifada endi ikkinchi mashq ekan. Tamrin sanin. Sanin ikkinchi degan. Tamrin sanin ikkinchi mashq. Bu yerda ayni o'sha mashqni o'xshashi, lekin bu yerda savollar endi ma bilan emas, a yuklamasi bilan berilyapti. Ya'ni bu shunaqa narsami ma'nosida. Demak, ahada bayt. Ahada bayt. Bu uymi? Lekin rasmda masjid turibdi. Nima deymiz? Yo'q, bu masjid. La, hada masjid. Hada masjid. La, hada masjid. Keyingisi ahada miftah. Ahada miftah. Bu kalitmi? Yo'q, bu ruchka deyishimiz kerak. La, hada qalam. La, hada qalam. Keyingisi ahada qamis. Ahada qamis. Bu ko'ylakmi? Bu ko'ylakmi? Ha, bu ko'ylak. Na'am, hada qamis. Na'am, hada qamis. Keyingisi ahada najm. Ahada najm. Bu yulduzmi? Ha, yulduz. Na'am, hada najm. Na'am, hada najm. Navbatdagi mashqimizni ham tekshirib qo'yamiz. Demak, 3-mashq tamrin thalith. Thalith 3 degani. Xo'p, bu tartib sonlarni darslardan darslarga o'tganimizda ham o'rganib olsangiz bo'ladi. Demak, biz hali ham birinchi darsamiz. Ad-darsul avvalda hali ham davom etyapmiz. Xo'p, demak, 3-mashqimiz. Buni iqra va kitub. Iqra o'qing va kitub yozing. Demak, biz buni shunchaki o'qib tarjima qilib qo'yamiz va siz shu yerda o'zingiz mustaqil tarjima qilib, keyin bizni tarjimamizni eshitib, o'zingizni tekshirsangiz bo'ladi. Hada maktab. Bu parta, bu stol. O'ngdan chapga qarab va undan keyin ikkinchi qatorga tushaman. Hada masjid. Bu masjid. Hada qalam. Bu qalam. Bu mashq shunchaki gap o'qish ekan, nima foydasi bor deyilsa, e'tibor bersangiz, so'zlarni harakatlarini yozmagan va siz bu tarzda so'zlarni harakatsiz o'qiy olish ko'nikmangiz, mahoratingiz oshadi. Shu sababdan bunaqangi mashqlarga, umuman har qanday mashqqa siz e'tiborsiz bo'lmasligingiz kerak. Mana hozir mana shu qatorni osonlik bilan o'qigan bo'lishingiz mumkin. Sababi siz bu so'zni yodlagansiz va harakatsiz o'qiy olish uchun esa o'quvchi ana o'sha so'zni yodlagan bo'lishi kerak va qoidani, grammatikani bilish kerak. Sizda ikkalasi hozircha bor. Xo'p, navbatdagisi hada sarir. Hada sarir. Bu kravat. Ma hada? Bu nima? Hada kursiy. Hada kursiy. 3-qator. Ahada bayt? Bu uymi? La, hada masjid. La, hada masjid. Yo'q, bu masjid. Ma hada? Hada miftah. Bu nima? Bu kalit. Demak, bugungi darsimizda biz ba'zi so'roq yuklamalarini, ya'ni ma va a so'roq yuklamalarini va ularning javobida ishlatiladigan na'am va la so'zlarini va yana bir necha yangi so'zlarni o'rgandik. Salomat bo'ling.